hisob kitob yozishni, ifodali o'qishni o'rgatib berdik ta'lim, oldingiz chuqur bilim, goho silab, erkalab, gohida sal siltalab, quchog'imiz ochib keng, o'g'lim, qizim dedik teng, mustaqil hayot yo'lin mana ilk boshidasiz. Yana ozgina vaqtda balog'atga yetasiz. So'ng hayot dengiziga siz qo'shilib ketasiz. Olgan ilmingiz har choq sizga qo'l kelsin deymiz. Go'zal hayot yo'lingiz charog'on bo'lsin deymiz. Hozirdan puxta bo'ling, oltin piling har damni. Mitindek mustahkamlang biz berolgan bilimni. Bu kun qanot chiqardi jajji 9 A sinf. Uchishga shay bo'ldilar qizlari, o'g'lonlari. Yuksak bo'lsin parvozingiz, zabt eting osmonlarni. Qo'li yetmasin sizlarga qarg'alarni, zog'larni.